Vodiyning Andijonida ham xavfsiz hayot uchun marafoni ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Yetmiş bir yoshli G'ulomjon Mamayunusov velosipedida marafonda qatnashdi. Respublika miqyosida xavfsiz hayot uchun shiori ostidagi velo va piyoda yurish marafoni Andijonda ham o'tkazildi. Unda 7 yoshdan 70 yoshgacha aholi vakillari ishtirok etib, G'ulomjon ota ham o'z faolligini ko'rsatdi va namuna bo'la oldi. Yetmişten özlegem, biz hem şu maraponga çıktı. Bu sportman şugullansa adam sağlam buladı. Mehnat kısa sportman şugullansa sağlam buladı. Özbekistan'da hem yerde bulurken maraponlarla amat dileğmen. Biz hem şu kursançılık güllegi katnaşka çıktık. Yurtimizda huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish va ularning yuzaga kelib chiqish sabablarini aniqlash hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan dasturlar doirasidagi mazkur marafonga start berildi. Nur qaytarguvchi jiletlar va xavfsiz hayotga chaqiruvchi shiorlar marafon maqsadini aks ettirdi. O'ziga xos ko'rinish kasb etdi. Butun bir Andijon viloyati mana shu bugundan boshlab jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi kurashda murosasiz bo'lib, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda o'zlarini madaniyati bilan barchaga namuna bo'ladi. G'ulomjon otaga marafonda birinchi o'rin nasib etdi va unga qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Konsert dasturlari ham o'tkazilib, yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashildi. Ishtirokchilar marafon maqsadiga monand xavfsiz hayot targ'iboti yo'lida o'z hissalarini qo'shishdi. Biz bolalar xavfsiz yo'llar tarafdorimiz. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.